sunniy taloq tun taloqning hasani yaxshisi sunniy ham deyiladi duhul qilinmagan ayolni hayzida bo'lsa ham bir taloq qo'yish duxul qilingan ayolni u hayz ko'radigan bo'lsa uch taloqni bittadan yaqinliksiz uch poklikda kichikligi yoki noumid bo'lganligi uchun hayz ko'rmaydigan va homilador bo'lsa yaqinlik qilgan bo'lsa ham uch oyda qilishdir taloqning ikkinchi turi hasan taloq bo'lib u sunniy taloq deb ham ataladi bunda ayolning duhl qilingan yoki qilinmaganligiga ya'ni aqdi nikohdan keyin er unga yaqinlik qilgan yoki qilmaganligiga hamda hayjzi nifos ko'rish yoki ko'rmasligiga qarab turli holatlar bo'ladi agar ayol duhl qilinmagan bo'lsa hayzda bo'lsa ham uch marta alohida alohida taloq qilish sunniy taloq bo'ladi ayollar yoshi kichik yoki katta bo'lgani shuningdek homilador bo'lgani uchun hayz ko'rmaydilar bunday ayollar uch oyda bittadan taloq qilinsa sun'iy taloq qilingan bo'ladilar hayz va nifos ko'radigan ayollarga nisbatan sunniy taloq xotini hayz va nifosdan pok bo'lganidan so'ng jinsiy yaqinlik qilmay turib bir taloq qo'yishdir yana hayz ko'rganidan so'ng jinsiy aloqa qilmay turib yana bir taloq qo'yiladi shunday qilib uchinchi martadan keyin taloq bo'ladi taloqning sunniy shariat ko'rsatmalariga muvofiq bo'lishi uchun unda ikkita shart mavjud bo'lishi kerak birinchi shart taloq ayol kishi hayz yoki nifasdan pok bo'lganidan keyin unga jinsiy yaqinlik qilmay turib qilinishi shart ayollarning indasi hayz yoki nifasdan keyin boshlanadi shuning uchun hayz va nafas vaqtida xotinini taloq qilish harom bo'ladi alloh taoloning amriga xilof bo'lgan har bir ish haromdir buning ustiga ayol kishi hayz yoki nifos ko'rib turgan paytida noziklashib og'ir holatni boshidan kechirayotgan bol bo'ladi o'shanday vaqtda uni taloq qilish dard ustiga chiqqon bo'ladi shu bilan birga hayz va nifos paytida er xotiniga yaqinlasha olmay nafrat qilib turgan bo'ladi uni taloq qilishi oson bo'lib qoladi eng muhimi hayiz va nifos vaqtida taloq qilib bo'lmaydi sabr qilib turay deb kutib turib o'sha vaqt kelguncha achchig'idan tushib niyatidan qaytib taloq qilmay qo'yishi mumkin bu esa ayni muddaodir ayol kishini hayiz yoki nifos ko'rib turgan davrida va jinsiy yaqinlik sodir bo'lgan poklik davrida taloq qilish haromdir kim bu ishni qilsa katta gunoh qilgan bo'ladi ammo shu bilan birga to'rt mazhab bo'yicha ham ushbu holatda taloq tushishi ta'kidlangan ikkinchi shart taloqni sunniy shariat ko'rsatmalariga muvofiq bo'lishi uchun zarur bo'lgan shartlaridan ikkinchisi taloqni bittadan ortiq bo'lmasligidir sunniy taloq boshqacha qilib aytganda shariatda ruxsat berilgan taloqni o'rganish jarayonida shunga amin bo'lamizki islomda nima qilib bo'lsa ham oilani saqlab qolish ajrashishga qat'iy qaror bo'lganda ham taloq tushishining yarashib bo'lmaydigan holga kelishning oldini olishga harakat qilinadi shuning o'zi ham shariatda oilani saqlab qolishga juda katta e'tibor berilganining tasdig'idir ushbu yuqoridagi satrlarda zikri kelgan taloqdan boshqa taloq shariat istamagan taloq bo'ladi jumladan hozir u haqida bahs yuritadiganimiz بدعي تلاخم تلاخم